Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi pritsepimiz sotildi. Bugungi sanaga esa 2025 yil 1 may kuni topshiryapmiz. Mana, размер iga keladigan bo'lsak, 1,40 ga 2,40 bo'ldi. Bir мост lik, борт i 40 sm, решётка si 70 bo'ldi. Пол dan 1,10 bo'ldi, taglari пол bo'ldi. 3 3,5 santimetrlik qalin пол dan qilib berdik. Bu Xorazm viloyati, To'proqqal'a tumanidan berdik, ana. To'proqqal'adanmi? Xanqa sovxozi. To'proqqal'a tumanidan berdik. Xanqa sovxozidan. Prits ma'qul bo'ldimi, брат? Ha? Ajoyib ma'qul. Elektromontaj, hamma narsasi bilan qilib berdikmi? Фаркоп lari bilan. Necha so'm oldingiz? 9,5. 9,5. 9,5 million фаркоп i, elektromontaji bilan, hammasi bilan berdik. Yana yaxshi столб lardan qo'yilgan. Aka, tabriklaymiz. Tayindan shamol o'tib tursin. Yana shu справка si, nomer olaverasiz. Romi shu tarafda prits prisollaridan yana 14lik 50 ballonlardan qo'yib berdik. Yana крылья mustahkam. Bu yerda kuzov nomeri, bu yerda бирка si, yana zanjiri bilan, 800lik замок lar bilan, фаркоп i заводской фаркоп. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekran telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Mana bu tagi пол i. Narxi 9,5 million bo'ldi yana. Qalin 3,5 santimetrlik qalin пол dan qilib berdik. Mol, qo'y tashish uchun ketaveradi. Mana bu yerda, xudo xohlasa, bu ham Xorazmga mol pritsep berdik. Qo'shko'pira. Ey, og'a. Qo'shko'pira berdik. Qo'shko'pir G'azavodmi? Mol pritsep berdik. Hozir buni установка qilib beramiz. Elektromontajdan qilib turibmiz. Yana буровой to'rvalardan, yana qalin risollardan mol pritsep. Yana bu pritsepimiz tagi baloni ichkarida bo'ldi. Bu 4 kilo, борт i 50 santimetr. Buning ham борт i 50 santimetr. Mol uchun, mol oyoq chiqib ketmasligi. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Bu yerda tayyor pritseplarimiz ham bor, заказ bilan ham ishlatib turibmiz. Ya, pritsepimiz ko'p. Murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Mana shu telefon nomerlariga murojaat qilaverasizlar. Tayyor pritseplarimiz bor.